Sen qishdan arz qilib yozgan satrlar bag'rimni qon bilan to'ldirdi chunon. Bahor keldi mana o'tib fasllar, mening hasratimni qo'zg'atar ishon. Do'stim, men bahorni yomon ko'raman, yakson qilib ketgan orzularimni. Qishdan bazo'r chiqqan bir bechoraman, men majbur bahorga tutdim ko'ksimni. U mening ustimdan kuladi hamon, balki boshqalar bu faslga zor, men uchun uni kelgani yomon. Gar bilsang meni, unda qasdim bor. Do'stim, men bahorni yomon ko'raman, u olib kelgan ajal nafasin, hech ikkilanmay rahm qilmasdan otaga ko'rsatdi jonsiz bolasin. Qaysi qilmishini aytayin senga, suv bilan to'ldirgan sardobanimi, yoki bir zarbada aylanib kulga zilzilada qolgan Turkiyanimi? Qulog'im oldida ingrashi yomon, bolalar yig'isi, ona faryodi, biri suv qaridan izlagan zamon, samoga tutashgan otaning dodi. Do'stim, men bahorni yomon ko'raman, u beshafqat, u hech ayovsiz, uning qahrin faqat bir men bilaman. Chiroyli ko'rinar, lekin u hissiz. Armonlar ko'milgan qabriston u, sening yuragingni muzlatgandek qor. Eng baxtli onida yoshligida shu, ukamning baxtidan ayirgan bahor. Do'stim, men bahorni yomon ko'raman, quyoshi men uchun kulmagan issiz. Har bahor to'kilib ado bo'laman, bu fasl men uchun yolg'onchi bir qiz. Ilma teshik bo'lib ketgan yuragim, go'yo do'l urgan Samarqand misol. Daraxtlar bilolmas kimga keragin, mevasi to'kilib bo'lgan xokisor. Bahorda qo'zg'alar mening hasratim, balki kimlar uchun go'zal bu chaman. Har bahor negadir ko'payar dardim, yana mahzun bo'lib yozni kutaman. Do'stim, men bahorni yomon ko'raman.